dasturimiz davom etadi hukumat qaroriga ko'ra respublikamizning uchta hududida yuridik xizmatlar markazlari faoliyati yo'lga qo'yiladi tajribaning ilk ki bosqichida namangan shahri va qarshi tumani andijon viloyati marhamat tumanlarida eksperiment tariqasida adliya bo'limlari huzurida davlat organlari va tashkilotlariga yuridik xizmatlar ko'rsatish markazlari tashkil etiladi markaz yuridik shaxs hisoblanmaydi va tuman shahar adliya bo'limlarining tarkibiy bo'linmasi sifatida faoliyat yuritadi hamda bevosita tegishli viloyat adliya boshqarmasiga bo'ysunadi mavzuga doir boshqa ma'lumotlar nilufar raimova lavhasida yuridik xizmatlar ko'rsatish markazlari davlat organlari va tashkilotlari rahbarlariga bo'ysunmaydi ularning ta'sir doirasida bo'lmaydi ya'ni ular to'liq mustaqil faoliyat olib boradi adliya bo'limlari huzurida tashkil etilayotgan yuridik xizmat markazlari bu tuman darajasidagi davlat organi va tashkilotlarida uh, qonuniyini ta'minlashda qonunchilik qay darajada ishlayotgani bo'yicha uh, kiritilayotgan hujjatlarga huquqiy xulosa beradi hamda qonunchilikka muvofiq yoki nomuvofiqligi yuzasidan har doim uh, monitoringni amalga oshirib turadi bu markazlarga turli e, e, tuman darajasidaat organlari va tashkilotlari tarafidan e, huquqiy ekspertizadan uchun hujjatlar taqdim etiladi taqdim etilgan hujjatlar e, ma'lum belgilangan vaqt ichida ko'rib chiqiladi hamda u bo'yicha tegishli xulosa beriladi agar qonunchilikka muvofiq bo'ladigan bol bo'lsa agar qonunchilikka muvofiq bo'lmaydigan bo'lsa bu bo'yicha xulosa berilmaydi hamda hujjat qaytarib yuboriladi bu markazlar tashkil qilingandan keyin qariyb davlat organ tashkilotlarida yuridik xizmatlarga sarflanadigan pul mablag'lari ikki barobar qisqaradi hozirda respublikamizning namangan shahri qarshi va marhamat tumanlarida eksperiment tariqasida faoliyati yo'lga qo'yilgan markazlar uchun mutaxassislarni ishga qabul qilish tanlov asosida amalga oshirilmoqda bularni binolari shay holatga keltirilgan ki barchasi ishlash uchun e, tayyor tez kunlarda bu markazlarga tanlov asosida ishga olish jarayonlari amalga oshiriladi ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz yuridik xizmatlar ko'rsatish markazlari keyinchalik eksperiment natijalari umumlashtirilib muammolar bartaraf etilgandan so'ng butun respublikamizdagi tuman va shaharlarda joriy qilinadi